Assalomu alaykum, sizlar ham Obob TV kanalini eshitmoqdasizlar. Yana bir kuningiz xayrli bo'lsin. Bugungi gaplashadigan mavzumiz jinsiy aloqa me'yori qancha bo'lishi kerak. Shu haqida gaplashib o'tamiz. Jinsiy aloqa normasi o'zi o'ta bahsli mavzu. Hatto mutaxassis olimlar orasida ham har holda Yevropa va Amerika androloglari o'ziga jam qilib birlashtirib, andrologiya va seksologiya sohasi bo'yicha tavsiyalar beradigan eng nufuzli tashkilot dunyo olimlari bir to'xtamga shu kungacha kela olishmagan. Holat albatta tabiiy. Nimaga deysizmi? Quloq soling. Ko'p tortishuv va bahslashuvlar raundlardan keyin nisbiy norma deb 3-4-5 minut qabul qilingan. Lekin bunga qarshi olimlar ko'p men tajribam va bilimlarimdan kelib chiqqan holda ham aslida jinsiy aloqaning uzunligi 3-4-5 minut deb belgilanishini haqiqiy norma deb tan olishni ma'nosida emas, balki kimningdir davolanishiga muhtojligini aniqlash, diagnostika, klassifikatsiya va ilm tadqiqot maqsadida belgilangan. Uzr, endi xursand bo'lishni boshlaganmidingiz? Sababi oddiy, bir o'ylab ko'raylik. Taomni oshpaz emas, xo'randa iste'mol qiladi. Bas, shunday ekan xo'randa baholaydi va xo'randa haq. Ovqatni qornini to'ydirish uchun iste'mol qilinadi. Ishtaha ochish qo'yish uchun emas. Yo'q deydiganlar ham bormikan a? Erkak evakuatsiya qilib urug' to'ykani, qorni to'ygani, bechora xo'randacha kechirasiz. Normada shunaqa yozilgan. Deysizmi, qorni ochgan bu manzur bo'larmikan? Oshpazning taomga oxir go'shti, qimmat chinziravorlar, italyancha pishloq solganlar befoyda, to'g'ri emasmi? Shuning uchun jinsiy aloqa uzunligi har bir oilada er-xotin orasida hal qilinishi kerak. Balki qaysidir oilada bir minutda baxtli onlar nashirasini so'rib hayotning yorqin tarafida bo'lsa, boshqa bir oila esa 10 minut yoki 30 minut ajralish yoqasida va istirobdadir. Shunaqa. Lekin suhbatni erkaklar uchun yoqimli notada yakunlamoqchiman. Jinsiy aloqa vaqtining uzunligi hal qiluvchi fakt emas. Har holda sifat degan ko'rsatkich hali hech kim bekor qilmagan. Oilaviy baxt tilagan holda videorolikimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videorolikalarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.